Hello, bugun sizlar Lazizbek kanal bo'lmoqda. Xullas, biz agar xullas bolalar, men sizlarga bu o'yinni tashlab o'tdim. Endi o'ynash vaqti keldi. Xullas, bu o'yinda o'ynashgan sababi pastga tushib ketsangiz buyumlaringiz g'oyib bo'ladi. O'yinning nomini videoning oxirgi qismida aytib o'taman yoki videoda oxirida. Mayli. Biroz ovoz kelyapti. Sizlarga eshitilyapti bir inson ovozi. Tur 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 tur. Mana qilib tur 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 tur. Nima u? Ha, gaz chiqyapti ekan. Nima? Xullas, men tugatib bo'ldim mana. Obunachilar, короче, one block bo'lgani uchun men o'yinga qurol yo'llayapman. Men bilan o'yinga qo'shilmoqchi bo'lganlar agar qo'shilishni bilsa, mana qo'shilsin. O'yinga birinchi kirgan inson bu o'yinning quroli bo'ladi. Короче, o'yinga qurol bo'ladi. Qurol, короче, meni yordamchim bo'ladi. Qurol ikkinchi o'rinda turadi. Mana chunki tojlari mana shu qurolga kiyimlar beriladi. Men birinchi o'rinda bo'lganim uchun faqat unga faqat kiyim beriladi. Mana stolchasi ham bor o'tirishga. Futbol o'ynamoqchi bo'lganlar qo'shilishni bilsa, men bilan qo'shilsin. Tepada vinochamiz bor. O'yin qanchadir olmaslarimiz shu olmasga biror masasak. Olmasga bir bo'lyapman. Nima qilsam bo'ladi deb. Olmasga qilishmi? Men qilishni nima qilaman? Olmasga ko'rkam. Men qo'shmoqchi bo'lgan tez qo'shilib olsin. Yaqinda tugaydi o'yin, video, har balo balo yaqinda tugaydi. Mana 3 tonna energiya qo'yib bo'lgan. Pul shishligimiz bor. Yangi suvlarim qo'ysak. Ko'plab boshladik. Step. Step, step, step. Beep, beep.